Samarqandimizga. Buni qarangki, mana shu O'zbekiston Respublikasi, siz va bizning hamrohligimizda O'zbekiston Respublikasi 12 ta viloyat hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Toshkent shahridan iborat. Mana shu 12 ta viloyatda 12 xil milliy taom bor. Samarqandning milliy taomini ko'pchilik bilmasligi mumkin. Qarangki, mana shu 12 ta viloyatni musiqasi jarang sochgandan boshlab, bu Andijondagi Andijon polkasi, Andijondagi deymiz, to'g'rimi? Bu Surxonchaki Surxonniki, bu Buxorochi Buxoroniki, bu Toshkent Farg'ona yo'nalishi, bu Toshkentdagi Farg'onaniki deymiz. Lekin buni qarangki, mana shu yerda o'tirgan juda ham ko'pchilik hammamiz Samarqandlikmiz. Samarqandda milliy musiqasi borligini, Samarqandda milliy musiqasi butun dunyoga milliy musiqa berganligini hech kim bilmaydi. Juda ham kamdan kam odam biladi. Hurmatli mehmonlar, shuni alohida ta'kidlab o'tayki, bilasizmi, mana shu milliy musiqa deganimizda albatta mana shu milliy ushoqlar, milliy yo'ldagi qo'shiqlarni Farg'onaga ham, qolaversa Afg'oniston, Tojikiston, qo'shni Turkmaniston, mana shu yerda o'tirganlar ko'plari albatta bugun Chandra eridamiz, Turkman eridamiz. Mana shularga milliy musiqani samarqandlik inson bergan. Sababi bizni buyuk insonimiz mana shu O'zbek milliy san'atini, O'zbek milliy musiqa san'atining otasi bo'lgan Hoji Abdulaziz Abdurasulov aynan mana shu Samarqandda bitta qarsak bo'lsin. Bitta chiroyli qarsak bo'lsin. Samarqand maktabi, Samarqand milliy musiqasi dunyoga andoza bo'lgan. Men sizga bitta iltimos qilmoqchiman. Bu inson Buxorolik. Mana shu insonning nafasida mana shu Hoji boboni qalamiga mansub aynan Samarqandning qo'shig'i bo'lgan Qurbon o'lan taronasini xohlagan joyingizda, xohlasangiz sozandalar bilan, xohlasangiz o'zingiz ozgina bitta chiroyli mana shu Samarqandning milliy musiqasini bitta eshitishni istaymiz sizdan. Rahmat. Juda chiroyli olib keldingiz, tushuntirdingiz. Rahmat siz. Chunki bu unaqa buyuk ustozlarni eslamasdan ilojimiz yo'q, ruhlari shod bo'lsin. Inshaalloh. Shu aynan meni birinchi marta elga tanitgan o'sha eng qiyin qo'shiqni so'rayaptilar. Shuni marhamat sizlarga ijro qilib beramiz. Eshitganlar rozi kelsin endi. Marhamat. Sizlar uchun azizlarim. Mohili xos senga qurbonim. Ey شمشانی کرم